namozning qaysi namoz ekanligiga bog'liq agar bomdod namoziga ozon aytilgan bo'lsa subhi sodiq kirgandan keyin ozon aytilgach darhol o'qib bo'lmaydi chunki subhi sodiq kirgandan keyin e, o'qilgan namozdan ko'ra tongga yaqin quyosh chiqishdan yarim soatlar avval o'qilgan namoz afzal namoz bomdodniki chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga jabroil e, alayhissalom kelib namozni o'qib berganlar sodiq kirgan paytda birinchi kun o'qidilar keyingi kun esa quyosh chiqishidan ozgina oldin tong yorishshdan ya'ni tong oqargandan keyin e, o'qib mana shu sizning va sizning sizga va sizning ummatingizga bomdod namozining vaqti deganlar va mana shu de, de de vaqt deb ikkinchi kun o'qilgan namozning vaqtini eng afzal vaqti deganlar quyosh chiqishidan ozgina oldin quyosh chiqishidan ozgina oldin deganimiz bomdod namozini shunday o'qiyotgan paytda mobodo tahorat kelsayu borib tahorat qilib kelib bomdod namozini o'qishlikka yaroqli vaqt qolsa bo'ldi ana o'sha payt eng afzal payti bo'ladi bomdodning vaqti misol uchun quyosh chiqishdan yarim soat oldin o'ttiz daqiqa oldin namozni boshlasangiz e besh o'n daqiqa ichida tahorat mobodo ketib qoladigan bo'lsa borib tahorat qilib kelishlikka o'n daqiqa yetadigan bo'lsayu bemalol yana besh daqiqani ichida o'n daqiqani ichida namoz o'qiy oladigan darajada bo'lsa demak bomdodni ozon e, aytilishi aytilishi bilanoq o'qimagan afzal buni tongga yaqin o'qigan afzal ana o'sha şey vaqt eng afzal vaqti deyiladi hali aytganimizdek tahoratga ulgurib qaytadan namoz o'qib olishlikka yarog'li vaqt bo'lsa bo'ldi peshin namozining vaqti esa aynan hozirgi paytda soat birda ozon aytiladi hamma e, joylarda ana o'sha şey birdan keyin o'zi o'n ikki yarimda vaqt kiradi o'sha şey birdan keyin o'qilaveradi namoz endi asr namoziga kelsak asr namozini ozoni aytilgandan keyin to'rtta beshta machitda agar aytilayotgan bo'lsa aniq vaqti kirganligi e, ma'lum bo'lsa unda o'sha birinchi ozondan keyin bo'lsin ikkinchi ozondan keyin bo'lsin e, o'qilaveradi lekin afzali eng oxirgi ozondan keyin o'qilgani afzal chunki asr namozining vaqti kirgani e, aniq bo'ladi va hamda shomgacha uning vaqti bor xuftonniki <hıftanlıke> ham xuddi shunday asr bilan bir xil ammo shom namoziniki esa e, quyosh botgandan keyin ozon aytiladi ozon ham cho'zibroq aytilgach besh daqiqa o'tadimi ana o'shandan keyin demak e, uni o'n o'n besh daqiqa kechiktirmasdan darhol takbirni aytib shom namozini demak o'qigan afzal bu narsalarning hammasi masjidlarda vaqtlar joriy qilingan imom hatib domlalarimiz tomonidan bu yo'lga qo'yilgan diniy idora tomonidan chiqarilgan taqvim asosida o'sha namozlarni ado qilib boriladi eng afzali hali aytganimizdek bomdodniki quyosh chiqishidan yarim soat yo qirq daqiqa oldin bo'lsa peshin namoziniki soat birda aytilishlik odat tusiga aylangan asr namoziga esa aynan o'sha taqvim yuzasida vaqt kirgandan keyin ozon aytilgach o'n daqiqa o'tkazib ya'ni to'rt rakaat namoz miqdoricha o'qiydigan darajada vaqtni o'tkazib undan keyin takbir aytsa yaxshi asr va xuftonda bir xil ammo shom namozida esa o'sha taqvimdagiga nisbatan to'rt yoki besh daqiqa qo'shib ozon aytib undan keyin darhol takbir bilan shom namozini o'qib olinadi mana shu umumiy namozning vaqtlari shu holatda demak namozimizni ado qilsak hech qanday malomatga qolmaymiz haqiqiy sunnatga muvofiq namoz bo'ladi allohu alam